O'rtoqlar, man Xitoyga kelganman, manga yordaminglar kerak bo'lyapti. Mana qaranglar, hozir mana bunaqa noodatiy pardalarni, mana qaranglar, tanlab qo'ydim. Mana shu yoqdi manga, olyapman, xudo xohlasa, sizlar uchun. Endi yordaminglar kerak deganda qanaqa? Tanlab yuborishsanglar, mana sizlarga qaysi biri ko'p ovoz yig'sa, o'shandan olamiz. Mana buni esinglarda bo'lsa, bir deganda sotilib tugab ketuvdi. Mana bundan yana oldim. Mana bunaqalar yomon hozir trendga chiqib ketyapti. Mana hozir qaranglar, mana bundan olyapman. Mana qaranglar, вообще chiroyli narsa ekan. Mana shu. Mana teglarida скромный, хай-тек larga mos. Mana qaranglar, tilla, серый, hamma rangi bor ekan. Gullari ham chiroyli ekan mana. Qaysi birini mana yoqtirsanglar, skrinshot qilib o'zimni direktimga tashlab bersanglar, mana shundan iloji boricha tezlashtirib olaman. Hozir mana buni ham oldim. Mana qaranglar, вообще chiroyli ekan mana. Bu fabrikani do'koni, mana qaranglar, fabrikada bemalol olyapmiz. Mana qo'lma qo'l bo'lmaydi. Birinchi qo'ldan olaman desanglar shu. Mana bunaqasi ham bor ekan. Вообще chiroyli ekan mana. Yaqinlarga tarqatib, jo'natib, layklar bosib qo'yinglar, yordamlashib yuboringlar, kommentariyaga yozib ketasizlar.